Xudo xohlasa, брат, ha, Surxondaryo. Oltinsaroy. Oltinsaroy. Ma'qulmi emas? O'zingizni fikringizni ayting. Mana shu Skill Maxni oldim. Shuni tavsiya qilamiz menga. Menga yoqdi mana shu. Hammaga tavsiya qilaman, shundan oldingizlar kerak. Ma'qul. Obunachilar, nimani keldi запчасть larni. Reduktor, bu usulli reduktor bo'ladi. Bu obunachilar nima deydi? Qo'yilib ham yemaydi, sotuvdan bo'lmaydi. Kitaydan paz zakaza keldi, 1000 dona keldi. O'ng taraf, chap taraf 18lik hammasidan bor. Xo'roz berib beraman. Xo'rozmi? Berib beraman de. Ishqilib laykni bosinglar. Hamma чёткий, xudo xohlasa Yetarli, kelib turibmiz. Yangi bozor. Ha, yangi bozordan. 3-4 martara, bir 5 martara shu yerdan oldik. Bizlar narxidan ham, muomalasidan ham, hammasidan Xudoga shukr. Katta rahmat sizlarga. Savdongizni bersin. Necha oldu? Necha oldu? Usta, gelecektim usta. Evet. Sen tarafa gelin gelin. Ulan almayın bunu. Bo'ylanish yo'q, aytdim-ku, bitta Bosh bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi bosh. Hayrını görün ağa. Ulustan bereket tapalı. Tamam. To'rtko'l Paxtaobod. To'rtko'l Paxtaobod. Gelin gelin ağa gelin gelin gelin. Şimdi yaxshi kunda tursiz ağa mashina yazalib tursiz. YouTube'dagining narx-navosini qaytib arzon etib berdilarmi? Bonuslarni etib berdilarmi ağa? Rozimisiz? Shunchalardan kelishsa arzonmi misol? Yaqin yer emas ağa sizniki ham To'rtko'l ham. Ma'qulmi? Izi ullu mashin bo'laversin ağa, ko'p tozdiring. Какой нахуй? Cho'tga, tamom, tamom. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hammaga kunlaringiz xayrli barakali bo'lsin. Xudo xohlasa 1 aprel bahorni birinchi kunimi? Ha, ikkinchi oyning birinchi kuni shu bahor. Bo'ldi, xudo xohlasa. Zo'r, zo'r atmosfera beton obunachilar. Atmosfera xudo xohlasa beton. Bu savdomiz bitdi, shitir savdo. Baxtiyor aka egasi qani? Tamam, videosini olib boraman. Qani direktor? Siz bunaqa? Siz oldingizmi? Keling, shuni videosini olib boraylik. Так, navbatdagi savdomiz hurmatli obunachilar, nera bo'ldi? To'rtko'l Paxtaobod. To'rtko'l Paxtaobod. Keling, keling, og'a, keling, keling, keling. Shuni yaxshi kunda tursiz, og'a, mashina yazalib tursiz. YouTube'dagining narx-navosini qaytib arzon etib berdilarmi? Bonuslarni etib berdilarmi, og'a? Rozimisiz? Shunchalardan kelishsa arzonmi misol? Yaqin yer emas, og'a, sizniki ham To'rtko'l ham. Ma'qulmi? Izi ullu mashin bo'laversin, og'a, ko'p tozdiring. Yaxshi chiqsa reklama eting. Yomon chiqsa telefon eting. Katta rahmat og'a, e'tiboringiz uchun. Yaxshi, yaxshi og'ajon, yaxshi. Так, yana bir savdomiz yerda tushadi bizani. Так. Bo'ldi, yaxshi, shuni kanallarimiz. Hurmatli obunachilar, yangilikni zo'ri. Xudo xohlasa zo'r yangiliklar bor. Keyin yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Запчасть larimizda muammo bo'lib turadi. Endi nechta murabbay bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni bu Skymax bo'lsin, Orlando, Armada, Bodo, Bobo, nechta bo'lsa ham oldini farqi yo'q. Hammasini запчасть i bor xudo xohlasa. Bemalol запчасть alohida nomer yozib qo'yamiz. Запчасть bo'yicha shu nomer bilan bog'lanasizlar. Xudo xohlasa запчасть ham keyingi videoda do'konimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yon tarafdan u do'konimiz. Bergi здания miz do'konimizdan xudo xohlasa. Avval qo'yadigan yerda nima ozgina muammo edi. Bergi do'konimizni taxlashtirib oldik. Запчасть и skuter bo'yicha bu yoqda xudo xohlasa boshlanadi. Hamma запчасть larimiz bor, tayyor. Nechki odi bo'lsin, nechki odi bo'lsa ham farq yo'q. Barstimi, Skymaxmi, Armada, Ariva, Stinger, Vasat, Vasat Sport, Bodo, Bobo Motors, keyin yana boshqachasi. Odini ish qilib farqi yo'q, запчасть i bor ish qilib. Obunachilar, запчасть idan muammo emas, hammasini запчасть. Gel, gel mana ishi bolamiz, запчасть qayerdan bolamiz bo'ladi xudo xohlasa. Запчасть hammasiniki bor. Gel 100%. Xudo xohlasa keldi. Endi bu odini farqi yo'q. Umuman farqi yo'q ekan odini. Hammasini запчасть i bor. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Obunachilar 24 20 Avo, 24. 91 276 24 20 yozib ham qoldiramiz. Запчасть bo'yicha ham, murojaatlar bo'yicha ham savollarga javob beradi. Yana bir nomerimizni ham qoldiramiz shu yerda. Tritsikllarimizni zo'r yangiliklarni aytganmiz tritsiklarimizdan. Hurmatli obunachilar, 9 million so'm sotib olgan variantimiz 7 million 500 ming so'mdan narx o'zgarmagan. Bugun 1 aprel. Lekin 31 martdan qo'yilgan edi 7 million 500 ming so'm. Так, bu texnikamiz 9 million 500 ming so'm. Bu uchala mo'ljallangan Litoniya akkumulyator turadi. Ikkala bir ko'rsatib o't. Litoniya akkumulyatoridan oltin jihozlangan, усиленный motor, усиленный miya bilan jihozlangan bu. Qo'shali sol bilan jihozlangan bo'ladi. Planshet tablo, Litoniya akkumulyator, katta balon, el damazlatirni umuman gap bo'lishi mumkin emas. Magnitofoni bor, hujjati bor. Bu variantimizda prava talab qilinmaydi. Bu variantimizda endi nomer prava olishlari kerak. Xohlasalar buni 25 tezlikda yonama etib beramiz. Unda kerakmaydi pravasi. Keyin bu variantimizdan ko'p assortimenti kelgan. Buni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bekli varianti 3 odamga mo'ljallangan. Litonli akkumulyator bor. Мощный variantlaridan biri. Bular ham yana orqasi xohlasalar bagaj bo'ladi, xohlasa o'tiradi. Xohlasa o'tiradi, xohlasa bagaj. Ana unda mana o'tiradi bagaj. Bulardan shu ko'rinish. O'tiradi bagaj ham bor, qish fasli, kuz fasli uchun. Unda o'zini ishlat beklanadigan adını bu şimdi. Plaşları bor o'zini, plashlar bilan beklab olsalar ham bo'ladi. 11 million so'm sotilgan obunachilarimiz uchun 9 million 400 ming so'mdan 10 apreldan qo'yib beramiz. 10 apreldan amal etadi. Undan keyin amal etmaydi, etmaydi obunachilar. Доставка si mutlaqo tekin Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha. O'zida боковой oynasi, зарядчики, полики bo'ladi. Biza лобовой oynasini, jaketini, kaskasini tekin qo'shib beramiz. Keyin yana gel bu savdomuz ham pishatir. Aslan. Dürtülüp ketma. Ay anaqa prechada qo'ysang bo'ladi-ku. Так. Bu savdomuz ham pishatir. Keyin videosini olib boraman. Yur, yur, yur. Atır aslan, aslan, aslan. Yo'q, ha, o'rtada turgan. Так. Vasat Sport texnikamiz 15-16 million so'm sotilgan, 14 million so'm Vasat Sport 75lik 6 akkumulyator, qo'shari sol, 4 amortizator, motor miyalar 1800lik. Так, keyin pol kabina variantlarimiz ham tayyor sotuvda bor. 180 130lik. Eng akkumulyator мощный sidan turibdi. Akkumulyatorlarida gap bo'lishi mumkin emas. Tayyor. Chertakli variantlarimiz ham tayyor. Obunachilarimiz uchun zo'r. Shu yerda video bo'lsin. 15-16 million so'm sotilgan variantimiz 13 million so'm. Skymax Vast Speed degan modeli. Skymax degan Bars modelimiz bor, Skymax modeli bor. Hamma modeli bor. Skymax Bars modellarimizda hurmatli obunachilar, zo'r yengil ketib beramiz. Chertak bokini ko'rsatib o'tdik. Chertak narxlasini kelishasizlar obunachilar. Zapaska, donkrat, balon kulish, kulish komplekt, kaska, polik qo'shib beribmiz-ku. Undan tashqari birdan katta asabiyatini, birdan kichik asabiyatini tekin qo'shib beramiz. Shuninglarni 10 apreldan amal etadi. Undan keyin birdan 1 million so'mlik chertakini ham tekin qo'shib beramiz. 1 million so'mlik chertakini ham tekin qo'shib beramiz. Skymax Bars modellarimiz 17 million so'm sotilgan 15 million so'mdan, 15 million so'mdan 18 million 500 so'mdan bor. Kelib saylab olaverasizlar. Har bir kabinkali variantlarimizga hurmatli obunachilar, Skymax modeli har bir kabinkali variantimizga usuliy motor, usuliy miya sifatida gap bo'lishi mumkin emas. Shumka qilingan. Qo'yib o'tib ket, shumka achish jarayonlari bor, qo'yib o'tib ketasan hozir. Oğlum söylemek yok emas. Biz yeter lan sana. Sara, bu uyda ikki damoz bor, Nexia. Shundan olaman deb turibdilar. Yurmasi kerak. Bir dana skuterin tekin qo'shib beramiz. To'shnezingiz zapaska balon qo'shib beramiz. Undan keyin donkrat balon kulish komplektini qo'shib beramiz. Skuterni zo'rini 4-5 million so'mga qo'shib beramiz obunachilar. Undan keyin bir dana katta sepni tekin qo'shib beramiz. Kabinkali variantlarimiz obunachilar. Xudo xolasa, kabinkali variantlarimiz. Stingerdan modellarimiz bor. Stingerdan variantlarimizda bir katta, bir kichik tekin qo'shib beramiz. Keyin benzinli variant zo'rini so'rab obunachilarimiz bor bizada. Auditoriyamiz bilamiz, xudo xolasa qo'llab-quvvatlaydi. 13 million so'm variantimiz, model ko'p, assortiment dim ko'p. Obunachilar bayanlarimizda modellar, assortimentlarimiz bor. 2 metrlik variantlarimiz bor Stinger. Chertaklari siz chertakli bor. Xohlasangiz chertak sellansa qo'shib beramiz shuninglarni. Alp Motors benzinli variantlarni Alp Motors'ning rasmiy dilerimiz bilasizlar obunachilar. Har xil assortimenti bor Alp Motors'ning ham. Mototsikldan muammo yo'q obunachilar. Muraviydan muammo yo'q. Texnikalarimiz dim ko'p. Yine Skymax xatani bir ko'rsatib mingdan Skymax turibdi yine. Necha nima kerak desa bor. Samosval, bez samosval hammasidan bor. 320 ga 140 samosval obunachilar, sifatini gap bo'lishi mumkin emas. Motorlari Skymax motor 200lik, radiator, antifriz, tormoz sistema jiddiy, benzin saylamaydi, porshni katta, silindr katta bo'ladi. Undan keyin reduktorli bo'ladi texnikamiz. 4 tane led fara bilan jihozlangan obunachilar, 4 tane led fara bilan jihozlangan texnikalarimiz umuman Skymax. Vilkalari umuman gap bo'lishi mumkin emas. 90lik vilka. Oslarni ko'rsatib, qalin os bilan jihozlangan, antifriz bakarina. Заводской samosval obunachilar, заводской. Так, hozir endi bu videomiz taxlanmagan berimiz. Bir olib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa ertang zo'r etib chiqaramiz. Yangilik bilan chiqaramiz. Zo'rini chiqaramiz obunachilar. Skymax'ni bu qo'yilgan samosvalli varianti, belgilar заводской. Bu 2 million so'm arzon yuradi qo'yilgan varianti. Chempion modellarimiz. Assortiment to'xtamay yuraveramiz biz hozir. Ko'rsatib yuraveramiz endi. Ko'rsatib yuraverman, so'zlab yuraveraman. Ya pol kabinamiz. Obunachilar, pol kabina. Narxi arzon turibdi xudo xohlasa. Narxi arzon. Aslan. Bo'ldi, arenda olar, arenda. Bir kabinkalarimiz bor, shunga o'tib ketamiz. Kabinamiz, stingerimiz, Vasat Sport kabinamiz. Undan keyin stingerimiz, bam kabina, chertak. Bunda kabinalar yetadi xudo xohlasa. Zaxiramiz dollar ko'pmiz. Zaxirada dim ko'p. Keyin yana yur yaxshi, mana yur. Menda savdo jarayonlarim ketib yotibdi. Qizg'in, qizg'in daqiqalar bular, qizg'in. Qizg'in daqiqalardan biri. Vasat Sport. 14 million so'm. Vasat Sport. Ne gap dayı? He? Sotib chiqaveringlar deydi, keyin bo'lmaydi o'ylayapti. Topda. Hozir sal o'tiramiz ko'rdi ham. Bo'ldi, bo'ldi, tamam. Hozir nachamiz, gaplashamiz hozir. Bir dana kichik sovet, bir dana katta sovetini ham yana tayyor. Yur, sovetlarimizni ko'rsatamiz. Gel, gel. Sovet zaxiralarimizni to'ldirib boqamiz. Obunachilar. Sovet zaxiralarimizni to'ldirib boqamiz, xudo xohlasa. Yine. Qani buni geç, qani. Surxondaryoninchi bu, ha? Surxondaryoniki. 1 aprel 2025 yil. Videoni kadrlarini ham qo'yib berasan, o'zing ham qo'yib berasan. Keling, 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 keling. Surxondaryolik bratimiz. Buni hujjatlari bilan tayyor. Hozir siz yuklab dostavkasini amalga oshirib beramiz. Hujjatni yozdirdingizmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, keling. Keling. Yanıma gelin. Bir işe çıkarırız. Tamam. İş texnikani oldilar, xarid etdilar. Va sabitini ko'rsatding, ha? Bir katta, bir kichik sabiti. Keling, yanıma. Sırası. Xudo xohlasa, brata Surxondaryo Oltin Sarayon. Oltin Sarayon. Ma'qulmi emas? O'zingizni fikringizni ayting. Shu mana shu Skymax'ni oldim. Shuni tavsiya qilamiz menga. Menga yoqdi mana shu. Hammaga tavsiya qilaman, shundan oldingizlar kerak. Ma'qul. Shunchalik gain yo'lisa arzidimi? Surxondaryodan kelganimga shu qopladi men uchun, qopladi-da. Qopladi. Ha. Shunda oysiz bo'ladi. Endi men o'zim ham Bizdagilar Surxondaryoda olaman desang shu yerga kelaveramiz mana. Qarang, men o'zim ham Surxondaryoni endi ham ko'p yerni bilaman. Ko'p yerda bunday variantlar yo'q. O'zingiz ham misol ko'rgan bo'lsa shunchalik yerdan kelmaysiz. Shunday, Bo'lmasa, to'g'ri. Narxi arzon bo'lgani uchun, vaziyat yaxshi bo'lgani uchun kelib turibsiz. Bonus sovg'alar bo'lgani uchun kelib turibsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Malam qani, malam yuvar bankchani. Ha, dokument qilib berdilaringizmi? Ya, hujjatlari berildi, hujjatlari. Hammasi bo'ldi. Ergash, ang? Ha. Ergash. Bo'l, tamam. Ma'qulmi? Ma'qul. Izurli mashina aylanaversin, tenda shamollab tursin. Bo'ldi, ana mana. Yaxshi yurishda xizmat etsin. Ortamiz yuklaymiz, ketamiz. Mashina gaplashdi. Tamam, keladi. Bo'ldi, tamam. Bo'l, tamam, tamam. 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 Ne mesela gösterimiz gördük bize. Bunda vesabet emas. Hali bu ko'p vesabet, muammo emas. Malam yuvar ber Diyarbek. Bular katta telefon aytmang, ustam. Bular yana Vasabitamiz. Vasabitdan muammo yo'q obunachilar. Kredit, kredit. Nechta kreditlar bor bizlar Rustam tayyor. Pasport plastikka bor. Pasport plastikka nechta bo'ladi? Tosh ayting, keling. Pasport plastikini tekshiramiz. 6 oydan boshlab turgan bo'lsak, to'g'rimi? Obuna tanib turgan 4 oy bo'lsa ham bo'ladi. 4 oy bo'lsam bo'ladi. 2 million so'm oynab turgan bo'lsa bo'ladimi? Bo'ladi. 2 million, 1,5 2 million so'm oynab turgan plastik bo'lsa, 4 oydan boshlab turgan bo'lsa plastiklari, bundan kreditga chiqadi. Undan keyin yana nima aytib ekanım? Ha, mahalladan. Hokim yordamchisidan bir dona tavsiyanoma olib kelasizlar, olib ketaverasizlar. Endi kunlar esa sizlarni birisi 10 ming so'm, birisi 15 ming so'm, birisi 20 ming so'm tushadi. Birisi 13 ming so'm tushadi. Kunlikka bo'lganda, lekin u kunlik bo'lmaydi, u oylik to'laysizlar obunachilar. Har oyda to'laysizlar, misol shuni просто ko'p yerda guna bo'lib aytadi sizlarga. Xohlasanglar undatib aytiladi, xohlasanglar bunday. Ba'zi shu oxirida oylikka to'laysizlar har oy. 300 ming bo'lsa 300 ming, 500 ming bo'lsa 500 ming, 1 million bo'lsa 1 million so'm mashina bo'ladi. Zapaskalarimizdan dollar boqamiz, zaxiralar. Texnika zaxiralarimizdan dollar boqamiz. Tak, yana bunday yangilikimiz bu. Yangilik ko'p. Xudo xohlasa ertang zo'rini chiqaramiz videoni. Kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa Xorazm 777 Motors Optim xalqimizga yangilik va yengillik etishdan charchamaydi xudo xohlasa. Obunachilar, Dimyomani keldi zapchastlarni. Reduktor, bu usulli reduktor bo'ladi. Bu obunachilar nima deydi? Qo'yilib ham yemaydi, sotuvdan bo'lmaydi. Kitaydan paz zakaza keldi, 1000 dona keldi. O'ng taraf, chap taraf 18lik hammasidan bor. Xudo xohlasa zapchasini zo'r yo'lga qo'yib oldik. Hozir 2 fura zapchasimiz keldi. Bu yerimizda, obunachilar, bu do'konimizda hamma texnikamiz olinadi. Xudo xohlasa zapchas do'konimiz bo'ladi. Mavsir bularni qo'l saqlanib, xudo xohlasa zapchas, e-skuter, trisikl magazinimiz bo'ladi. Gel birma-bir hamma detal o'tib ketaylik. Gazolik tekin narxdan qo'yib beramiz. Zapchas aralashdik, obunachilar. Far sistemi, tablodan tablo, far, pamuk, su tekin narxdan bo'ladi obunachilar. Bular zaryadchilar. Zaryadchilarimizni hammasini geldi. Bu Baku aynamizdagi obunachilar. Qarang. Baku aynani po'qirlaridan keldi. Nerede? Ramsçı. Baku aynamiz. Keyin diodni stop so'rab bilganlar uchun обычный variant diodni stopi bor. Bundan keyin bo'lmasam stopmi? Bunda kabinalı variantimizdan diodni stopi bor. Kabina bo'lsin, kichikroqniki, bir katta bo'ladi. Ya. Bunaqa hamma stoplarimizdan keyin yana nima bo'lmasa zaryadchik 60-65 topish qiyin. Original 60-65 obunachilar tayyor. Dijoklardan tayyor degan. Ustanovkasi hamma tekin bo'ldi obunachilar. Ustanovka qo'yib payshanba tekin bo'ldi xudo xohlasa. Dijokimiz keyin bunda agar buranı tutmuşlar. Bu polislarimiz 18 dish polislarım gen, originali gen. Reduktor, arı reduktorlar var emas, qizildan emas. Buni kilometrga o'lchab beramiz, keyin yuguradi obunachilar. Bu og'ir bo'ladi bu. Ko'rsangiz, bu ikki tarafdan pachmik, bu yoqdan pachmik, bu yoqdan pachmik bo'ladi. Mana. Ikki pachmik. Ochiladi. Keyin vilkalarimiz, mana vilkalarimizdan keyin biz olib ko'rsataman. Tak, Murat aka nima bo'ladi? Oo, yaxshi. Vilkalarimiz Xudo xohlasa xalqimizni zapchastdan muammo bo'lmaydi. 100% murojaat to'liq yetirib beramiz. Vilka komplekt ham bor, o'zi ham bor. Bir nima kattaroq, buni qo'ysangizlar ham bo'ladi, bu baquvvatroq bo'ladi obunachilar. Qarang. Bu variantimiz original keladilardan bu qalin bu. Gel ko'rsating. Bular qalin bo'ladi yana. Bular salgina слабый roq bo'ladi. Salgina слаб, bular qalin bo'ladi yulkalar. So'm materiallar. Buni mana shu yulkamizdan keyin tayyor. Keyin pok ishdan zo'riga, zo'ri o'ldiraman deyapti. Murabbiylarga to'g'ri keladi. Pok ishga alohida tema bo'ladi. Narxlarni xudo xohlasa dimog'dan chiqarib beramiz. Buni narxlardan chiqarib hech kim ko'tarolmaydi. Pok ishkalarni. Pok ishka har bir zapchastani. Pok ishkalar xudo xohlasa. Arzon vajda xalqimizda arzon narxlardan ko'p beramiz. Keyin likon akkumulyatorlarimiz ham degan bir danasi bo'ladi-ku, ko'p kerak. Likon akkumulyatorlarimiz ham degan, xudo xohlasa. Evet. Evet. Bormi? Raqobatlashib biladigan balon. Menga bo'lsa aytinglar, men bilaman. Benzinli bilan balon bilan raqobatlashib bilmaydi. Sotib olgan. Keyingi yadro Skymax modellarimiz ham shuni balonda keladi. Keyin akkumulyatorimiz original akkumulyator tikkan. Zo'r ekan, zo'ri xudo xohlasa. Yili ham bor, likoni ham bor. Xudo xohlasa zo'rimni tikkan bular. Original akkumulyator tikkan. 58 Dursam. Eng asosiysi 2025 yil 2 oy. Свежий akkumulyator. Xudo xohlasa zo'r vajlarimizga. Tak. Parlalarimizni ko'rsatdik. Keyin katta lobo aynalarimiz. Hali endi menga o'rganadilar. Va bu oyna tablo hammasi bor xudo xohlasa. Ko'rsatib. Tak. Kime shunday suratlarga zapchast kerak bo'lsa, bemalol pastda telefonlar orqali chiqarasizlar. Olib borib ustoga aytib beraveradilar. Farqi yo'q bizlar obunachilar. Sizlarga bizlar imkoniyat yettilikke yangilik yaratib beramiz. Misol zapchast do'konlar bor, lekin ustasi yo'q. Ustasi bor, zapchasti yo'q. Ustasi ham, zapchasti ham, elektrik ham hamma o'zi bor. Dostavkasi ham bor obunachilar. Kuzatishda davom eting, yangiliklarni zo'rlarni ko'p beramiz. Hurmatli obunachilar, nima dedik buni? Bolamiz gel bana gel. Bu bolamiz xudo xohlasa olib borib, tushuntirib, zapchastni oxirgi berib keladi. Hech muammo emas. Bu zapchastni qayuga buni Savat, manat, savat, manat. Savata borib telefon urasan. Ustasidan keyin dostav muammo emas. Keyin olib borib, tushuntirib, nishab qo'yishlarini aytib, hamma ishni bitirib keladi ishlasizlar. Bo'lsa, shuning uchun tanlovda adashmaysizlar. Sifatli texnika, sifatli zapchast, qulay imkoniyatlarga ega bo'lgan firma keraksa, aynan o'zimizga murojaat etasiz, obunachilar. Muammo emas. Dostavkasi, boshqasi, ko'rsatib ketadimi do'konlarni? Oldinda obunachilar maskalar turibdi, Bunda bir ikki qator maska olamiz, oldi qoladi. Qara, bunda o'zimizni 777 motorimiz. Shuni yon boshidagi, yon boshidagi hozir plakatlarni chiqaramiz. Yon boshidagi zdaniyamiz bo'ladi. Zapchast do'kon. Hammaga kutib qolamiz. Kuch quvvat, yangiliklar. Lekin zavodga kelmaydi u, juda qo'yiladi. Bersangiz qo'shib beramiz. Bo'ladimi? Yo'l, haydab ko'r, chiqib kir. Haydab bitmasa emas. Haydamaysiz. Bularda bir gaz, bir tormoz lishniy yo'q bunda. Bir gaz, tormoz, tormoz. Bu etkani eldan yurgan zaten. Tamam. 1080. Mana yomon sovuqqa ya jadrataman deb buni urganlar-da. Ya, sima almashadi emas-ku, o'zim. Buni bu shunga tushdimi ya? Bu bedal bosib Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Yangi modelimiz 2025-30 mart. Yilini direktor bir qatl ishlatishimiz kerak. 2025 modellarimiz. Yana bir konteynerimiz Fiat. Hamma texnikamiz yangi avloddan. Proboxlarimiz gel bo'ladi. Avvalchilarimizdan nisbatan silinlar ham qalinlashgan. Avvalchilarimiz uskiroq bo'lardi. Bular yana ham qalin bo'lib ketgan silinlarlar. Hamma detal o'zgarishlar mavjud. Bu tuzatuvlar 1 apreldan sotib chiqadi, xudo xohlasa. 1 apreldan sotib bo'ladi. Tumanning para hamma o'zgargan. Keyin obunachilar, konteyner bo'yicha so'ragan bo'lsangizlar, telefon ochasizlar. Misol hafta ichida, 6 kun ichida, 10 kun ichida aytib qo'ysangizlar, konteynerlarimiz sotiladi. Telefon ochib, zakladimizni tashlab, ko'rsatib. Bo'ldi, so'zlamak kerak emas. Bizga yetadi, tamom. Sara, uyingda ikki Damoz bor, Nexia bor. O'shanda olaman deb turibdilar. Yurmas kerak. Мощный yozadi. Bursa'da o'zi ostidan chayqamoqchi. Hech odam kendini öpüşke asası. Olay nima? Ben tabii ya. Haydab turibdi, bir yil oldu menikini deydi. Ha, kanka, çarşının üstüne gel şimdi usta. Koşun, çalın koşas üstüne. Qo'shganim Koşun beraber, tamam. Palanda oturma. Çalın koşasan. Bak görünüşünün, hem beri bir. 14 bilan aytib beramiz. 100 mingdan qaytib olib beraman. Ben üstüne qaytib beraman. Ha, o 800 oldu ha. Soyan materiallı twist ha. Twistlerinde fark eder. Android miyat. Kaçından ben atadan geldik? Kaçından? Ya bunu? Twist'in üstüne o soyan material belgelenç 50 mi? Go'zal qarang. Ham buni akkumulyatori BYD batareya oladi siz. Organda oddiy akkumulyator, Geloy. Son atdan çakamak ortada. Ham usta sizlar motorga e'tibor bermanglar usta. Motorni shestidan ham qalin bo'ladi organda. Gap qilib emas, брат, 200 300 ming aytib ketmaydi, просто sifatli o'zi. Ya kara. Usta, geleceksin usta. Evet. Sen bana gelin gelin. Ulan almayın bunu. O'ylanishma yo'q, aytdim. Bu bitta Qo'shib zerikma bo'lmaydi. yo'q, bo'lmaydi bu. Bo'ldi. Ayrını görün ağa. Kurstan bereket yapalım. Tamam. Gel yok. Keyingisinden xudo xohlasa. Oda sana брат 15 ta qo'yadi. Bakılmağa. Dım Müslüman asıgaydım kam gapa geldi. Shundan shuni beradi ağa, muammo emas. Chiqib seyir berasiz. Ot, shuni xudo xohlasa. Umma burada 7 navbat ko'pmiz. Hozir 8 geldi. Xudo xohlasa 8 bu savdomiz baraka. Shitir. Xudo xohlasa. Shunda. Bo'lsa, qancha? Bir sıra konteynerimiz sırası tushib bo'ldi. Neyse. Yana bir konteynerimiz yolda. Yangi modelleri. Bular chempion modellar yangilar yetib keldi. Çünkü bu murabbiyni yapma bir qachon tashlab, salqin havoda, shamolda bir hovlida kasbalik yashash tekshirib o'tiradi. Tamam. Chidamini yangilikimiz kelib olmasa. Ha, vasalik moslamizga Muammo emas, shunda ham baribir. Katta vasalik, aylanmalar, katta vasalikimiz, skuter, hamma bonuslarimiz bor xudo xohlasa. Ishlashni davom etamiz. Ya ben video atganda sizga tanishtiramiz. Gel, sizga Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Hey. Ova. Turaversin shunday deb. Ha, nega? Qarang. Narxlarimizni, kompaniyamizdan boshqa Hammasi normalniy, xudo xohlasa. Endi bir baliqxonaga olib boraman dedi, shu baliqxonadan bir olib boraman. Bunaqa xo'roz berib beraman. Ha, Xo'rozmi? Berib beraman de. Ishqilib laykni bosinglar. Hammasi chotki, na, xudo xohlasa kelib turibmiz. Yangi bozor. Ha, yangi bozordan. 3-4 martara, bir 5 martara shu yerdan oldik. Bizlar narxidan ham, muomalasidan ham, hammasidan Xudoga shukr. Katta rahmat sizlarga. Savdongizni bersin. Necha oldu? Necha oldu? Arzon bo'ldi aka. Necha arzon? Arzon 16 yarim bo'ldi. Farq yo'q. Gel gel. Hozir navbatdagi savdo suhbatlar bo'lsa, Hakan aka. Hakan Navoiy. Hakan ishtir savdo bo'ldi, kabin modelim sana Kompaniyamizda bola mendan rozimisiz? Yaxshi so'zlashni aytasiz, uzun mashina aka. Yaxshi kunlar so'zlashni aytasiz. To'g'ri. Tak, hurmatli uch qat kamala. Uch qat shumal va hamma har qachon aytganmiz, shumal aytib berganmiz. Yusuf, shumal qaysi mashinada bor shuncha? Aytganimma, qaysi mashinada bor? Hech qaysi mashinada yo'q. Zaynab mototsikllar shuncha aytib berdi. Gel. Ular shuncha qilingan. Ha, shuncha qilinmagan varianti-na. Shuncha qilinmagan. Faqatgina O'rta Osiyodagi modellardan Skymax modelini gel. Gel. Obshipka teylari shuncha qilingan. Gapalar do'st obshipka tey shuncha qilingan. Polnayz bitgandan keyin bir videosini ko'rsatamiz. Shuncha qilinmagan varianti gel. Shuncha bo'lgandan keyin holatlarni tanishtirib o'tamiz. Kuzatishda davom etinglar. Bir yangiliklar aynan sizlar uchun shu eng zo'ri, мощныйsi. Qimmat variantlar. Yo'q aka, aytyapman-ku. Men aytgan, men beraman. Aka, qarang, hozir siz yana bir marta aytaman. Narxdagi girishtasi to'g'rimi? Narxdagi girishtasi 2 milliondan ortiq pul. Ikkita bonusi edi, girishtasiz. Nima qilsa ham ba'zi girishtasi o'zi. Lekin qo'ying-da endi shuni. Shu tortishmaylik ikkalamiz. Hujjatini yozib ber. Xudo xohlasa navbatdagi savdomiz. Yonida turing. İşte bitta savdomiz. Yonida turing. Video solib boramiz. Mana videoga qo'shilgan. Bo'ldi. Tamam. Bir katta, bir kichik sovet, to'g'rimi? To'g'ri. Narx 17 million so'm edi, 1,5 million so'm chegirma aytib berdik. To'g'rimi? To'g'ri. 15 million 5 million so'mga kelishdik siz bilan. Dastavkasini o'zingiz aytib oldim, bo'ldi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Endi bu viloyatdan kuzatadigan odamlarimiz bor. Endi 1-2 so'm yana biz bilan kelishdik. Endi uni aytib o'tiribmiz-da. Ruscha gelish uchun gaz puli Siz qarang, ha, Surxondaryodan kelgani uchun Bo'ldi, o'tib beryapman siz aytganingiz dedingiz, uchun o'tib ana- berasiz, menga yoqdi, Shunda- ma'qul keldi. Kelishganimizdan keyin sizga 900 ming so'm mashinadan pul qaytdim yaraman. To'g'ri. Bo'ldi. Rozimisiz? Shunaki. Roziman. Narxnomamizdan, kompaniyamizdan siz bilan savdolashgan mendan eng asosiysi. Texnikani ko'rdingiz. Ko'rdim. Ma'qul sizga. Ma'qul. Tavsiya etasizmi endi? Shunchalardan geldingiz misol. Boshqa odamlarga ham olishini men xohlayman buni. Mana keldim Surxondaryodan o'tib berdi. Yoqdi menga ish qilib. Misol 1 aprel lekin 31 martdan qo'yilgan edi aksiya, to'g'rimi? Aksiya qo'yilgandi, aksiyalarni lekin qo'ygansan o'ziga bo'yniga qo'yib, tashlab beraman dedi, keldim deb. Bo'ldi. O'tgan bo'lsam сроки aytib berdik. Ikkita велик tashlab berdi lekin. Bir katta, bir kichik. Bir katta, bir kichigini berdi, oldim. Tamam. Yaxshi kunlar to'zlash nasib etsin. Pullarni hisoblashib beringlar, tamam. Saylab chiqarib olaverasizlar keyin. Qalaysiz, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Charchamasdan. Shunga moqdan qaysi boqtagan bo'lsangiz, Sog'liqlaringiz. Yaxshi, men ishonmayapman, boribdi oldin. Nima deydi, брат? Ashaddiy muxlislar bizani o'zi, ashaddiy muxlislar bu. Ko'rdingizmi, sportda yutqazasiz dedim sizga. Mana xohlasam buni olaman hozir, xohlasam buni mana. Qarang, Samosvalni olaymi? Shunda nima? Ziyofat kim endi ziyofat? Ziyofat bosamiz. Kecha obedda shu yerda edi, sog'inib edi, men bilan birga edi. Hozir shu yerda turibdi. Bu ziyofat kimdan endi? Menga sotgan bo'lyapti. Shunga tushyapti-da u. Bo'ldi, bo'ldi. Sizga yordam qilib yuboraman endi, ziyofatni qaytib beraman. Bo'ldi. Bo'ldi. Qarang, ey. O'chirmang, o'chirmang. Telefon aytasizdan yo'q. Siz kelishing, qilib beramiz xudo xohlasa. Qayerdansiz? Surxondaryodan. Surxondaryo. Xudo xohlasa. Savdosiga yetib turibmiz. Pishadi hozir. Men tushirib chiqarib beramiz. Yo'q, chiqaramiz xudo xohlasa. Hozir aka bilan Alo, savdosi ketyapti. Jonib turibdi-ku meniki.